Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugungi обзор Richard Mille RM3502, Rafael Nadal. Bular 3 ta люкс копия, японский механизм, karbon, och havo rangi ремешок larda, магнитный застежка. Bular hozir скидка da, распродажа da 200 dollar qilib beramiz bunaqa коробка lar bilan. Коробка si kerak emas desanglar, yana скидка qilib beramiz. Bunaqa RM3503 modeli ham bor. Bu ham полный karbon, anti-блик, каучук ремешок larda. Магнитный застежка, механический автоподзавод. Pharrell Williams Richard Mille modeli ham bor. Магнитный застежка larda. Bu ham toza японский mexanizm, Miyotida ishlaydi. 42 soat запас хода bor. Bunaqa карбоновый varianti ham bor. Bular ham hozir 200 dollardan. Yon tomoni zanglamas bo'ladi, нержавейка. И bunaqa klassический varianti bor, RM антибликовый oynasi bilan, механический автоподзавод, kalendari bor. Коробка, документ, 1 yil kafolat, narxi hammasini 200 dollar. Без коробка yana arzonroq olsanglar bo'ladi. Do'konimiz Rakat mahallada joylashgan. Bemalol kelaverasizlar yoki доставка xizmatimiz ham bor.